chek beradi va kartamizni olamiz. İpek Yo'li Bank 200 dollarga hozir to'ldirdik. Birdan SMS keladi. Пополнение karti bo'lib turib 200 dollarga hozir to'ldirdik. İpek Yo'li juda ham zo'r. Mana bu programmasi bo'yicha İpek Yo'li Bank degan programmasi bor. Shuni ishlatasizlar. Juda ham qulay, juda ham qulay. Hozir PayWave даже men kartochkamni soldim-ku, kartochkamni solmasdan ham to'lov qilish imkoniyati bor. Siz kartani solish shart emas. Xumogini ham shuni tegizsangiz, bemalol uni shotini tekshirsangiz ham bo'ladi, pul solsangiz ham bo'ladi, pul yetsangiz ham bo'ladi. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Sizlar bilan yana bir bor ko'rishib turganman, xursandman. Bugun kanalimizda Tech Obzor. Ya'ni men yaqin kunlarda Amerikadan kompyuter xarid qildim va bugun uni qabul qilib oldim. Assalomu alaykum. Akajon hormang. Kechirasiz, ishlarsiz? Mana olib qo'yasiz. Qanchalik farq qahramonlik. DELL bu kompyuterimiz. Yangi Игровой Компьютер zakaz qilganman. DELL G5 yangi moshinasi bilan yangilanish hayotda. Bilasizlar, qo'shimcha ish sifatida asosan Amerikadan men brendli narsalarni zakaz qilaman. Asosan texna sohaga oid. Ya'ni texnaman desa ham bo'ladi. O'sha uchun Amerikadan Xitoydan olib kelib bo'lmaydigan, olib kelsa ham Xitoydan qimmatga tushadi. Amerikada arzonroq. O'sha uchun brendga taalluqli bo'lgan narsalarni Amerikadan zakaz qilaman. Va shu o'rinda o'zimni kompyuterimni yangilash maqsadida gaming PC, ya'ni Игровой protsessor olib keldim. Sababi meni o'zimni hozirgi ishlatayotgan kompyuterim oxirgi paytlar meni talablarimga javob bermay qoldi. Va shu sababli uni almashtirishga qaror qildim. Pandemiya sababli to'g'ri men ikkinchi adashmasam aprelda sotib olgandim, lekin pandemiya sababli posilkamni qabul qilib olishim ancha kechikib qoldi. Bu hamma joyda kuzatilgan holat, oddiy holat desa ham bo'ladi. Transportirovkada, Amerikadagi mana bu trakchilar muammosi bilan bog'liq va albatta samolyotlar bilan bog'liq. Yuk samolyotlar kargolarida hozircha hech qanaqangi o'zimizda problemalar kuzatilganicha yo'q, lekin baribir o'sha protsessda, jarayonda biroz uzilishlar yuzaga keldi. DELL rasmiy saytdan sotib oldim, aksiya bo'lgan paytida. Aksiya paytida bu adashmasam hozir bu yoqda nimasini qo'yaman, invoice'ini qo'yaman. 840 dollar edi, lekin men skidkalar bilan, skidka 12% skidka bilanmi 705 dollarga sotib oldim. 12% edi, men eslolmayman yaxshi. Lekin примерно shunaqangi 705 dollarga sotib oldim. Shunaqa. Bu gaming PC, DELL G5 Gaming PC deydi. 1660 Ti 6 GB Max-Q dizaynga ega. Amerikadan har doimgidek UCS logistikdan foydalanib turib olib keldim. Hozir biroz uzilishlar kuzatilayotgan bo'lsa ham, stabilni ishlayapti. Yaxshi yomon emas. Narxlari ham sal oshish yuzaga kelgan. Hozirgi holatni hisobga olgan holda sal adashmasam kilosiga 12 dollar bo'lgan. Bo'd. Asosiy o'zgarishlar mana shulardan iborat. Hozir sizlarga buni ochib ko'rsataman va hali o'zim ham ochib ko'rganim yo'q. Yangi upakovkada va birgalikda ko'ramiz qanday nima buni almashtirishimga sabab kompyuterim oxirgi paytlar meni ehtiyojlarimni, ya'ni meni foydalanish darajamni yetarli darajada qondirmay qolganligi sababli uydagi kompyuter, mana hozir yonib turgan kompyuterni ko'rib turgan kompyuter protsessorni almashtirishga qaror qildim. Va oxirgi paytlar deyarli barcha vloglarimni desam bo'ladi, hammasini telefonda montaj qildim va telefon hozirgi kunda meni deyarli 90% kompyuterimning ishini bajarish uchun yetarli deb hisoblayman. Va besplatni programmalar ham juda ham ko'p. Kompyuter darajasiga yaqin qilib turib, mana bu 1080 Full HD formatda montaj qiladi, lekin baribir kompyuterni o'rnini bosa olmaydi. Personal kompyuterni. Oldin notebookdan ham qilardim va orada notebookimni ham talabga javob bermay qolganligi uchun uni ham yangilash uchun sotib oldim. Va yaqinda uni ham obzor qilaman, yangi notebookim kelib qolsa kerak. Xudo xolasa umid qilaman va ungacha sizlarga gaming PC bilan bo'lishib turaman, protsessor bilan. Bilasizlar, men asosan to'lov sifatida Ipak yo'lini bank kartalaridan foydalanaman, ya'ni Visa Platinumdan. Va mana hozir men sizlarga ko'rsatayotgan narsam qanday sotib olganligim va qancha to'ldirganimni kadrlarda ko'rsatdim.
Bordimda menga nima uchun so'm kerak edi, dollar qo'yib turib so'm qilmoqchi edim. Ular naqd ko'rinishda hozirgi paytda aynan UCDS kompaniyasi nima olmaydi. Pul to'lov qabul qilmaydi. Va o'sha sababli men bank kartamga hozir ko'rsatganimdek pul qo'ydim va uni so'm qilib turib exchange qildimda, ularni kartasi tashab berdim. Shu xolos. Platinum kartadan esa bankomatdan bemalol to'ldiraman va любой Amerikani xohlagan hozirgi paytda cheklovlar deyarli qolmadi. Apple.com bo'ladimi, DELL.com bo'ladimi, Nike bo'ladimi, Groupon bo'ladimi yo bo'lmasam shu Amazon bilan hammasidan bez problem foydalanishingiz mumkin. Aynan men aytgan Ipak yo'li kartasi bilan. Ipak yo'lini mana shu programmasi juda ham qulayda. Даже kerak bo'lsa kelajakda posolstvoga biron joyga sizga spravka kerak bo'ladigan bo'lsa, shotizda pul turganligi to'g'risida borib bemalol bankdan to'ldiringda, приложение orqali mana bu yoqdan aka mana maqsad mana spravka место требования deydi. Spravka по месту требования yozmaydi. Skrinda ham qo'yib qo'yaman. O'shanday qilib turib, shotizdagi asatlikni olishingiz mumkin yoki shotizdagi оборотlarni olishingiz mumkin. Keyin mana sizga DELL ga masa kirib ko'rsatay. Sayti. Faqat koronavirus odam ko'rib qoldi ha deb. Mana DELLda mana shu saytida DELL.com dan olganman. DELL.com ga skidkada turadigan narsalarni olishingiz mumkin. Skidkada ko'proq mana shu yerda yozadi mana aka. Men hozir ko'rsatishim mumkin. Mana aka. Mana shu yerdan xarid qildim. Mana hozir $999 turibdi. Aynan DELL G5 Gaming desktop deyapti. Bu mana aka i7 protsessor hozir qimmat. 1660 Ti 128 SSD ekan, 1 TB haq, 16 GB memory bilan, DDR bilan. Xo'las, mana shu yerdan sotib oldim. Keling endi do'stlar, ochib ko'rsataman. Agar masalan, kelajakda biron bir narsa sotib olaman desangiz, bez problem. Yo Capital Bank yoki Ipak yo'li bankda Visa kartalarini ochingda, deylik, xohlagan joydan Amerikadan zakaz qiling, UCDS danmi, Wikishopdanmi, yo bo'lmasa Miss US danmi yoki Atlantic Exportdanmi, yana qaysilar bor. Asosiy shular hozir men ishlab turgan, yo bo'lmasam keyin IFTdan foydalangan holda bemalol tovarlaringizni yo bo'lmasa o'ziga kerakli bo'lgan brendi yoki O'zbekiston topolmaydigan narsalarni zakaz qilib olib kelingda foydalaning. Bez problem. O'zimizning vizalar bilan to'lov qilishingiz вполне удобно ham, вполне возможно ham. Endi keling do'stlar, shu bilan men posilkaga qarab yo'l olamiz va ochib ko'rsataman sizlarga. Mana do'stlar, posilka. Огромный posilka. DELL, собственно, posilkamiz mana shunday ko'rinishga ega. Anchagina katta, anchagina haybatli. Masam bu yoqda. Mana do'stlar qarang, mana packing slip hozir oldim. Packing slip hamda havolar. Farruh Majidov DELLdan sotib olyapmiz. Bu FedEx bilan menimcha Delaware-dagi Wilmington Delaware-dagi shtatga бесплатный почтовый ящик yuboryapti, ya'ni transportirovka logistika kompaniyanikiga. Mana aka sotib olgan datamiz 18-mart sotib olgan ekan. Uzr, 4-aprelda Amerikadagi skladga yetkazib bergan ekan. Qarang, men sizlarga G5 dedim, to'g'ri, bu G5, lekin ofitsial nomi Inspiron 5090. Hamma bu yerda ham уже bunday narsa keladi. Bu уже UCDS o'zining kompaniyasi, bu yerda tracking nomer beradi, o'zini packing slip, tracking nomer beradi. Xo'p, bu narsamiz kerak emas hozircha, chunki bu faqatgina tamojna rastamasiga paytda kerak bo'ladigan narsa xolos. Bu upakovka DELLniki, faqatgina mana bu Premiere Pro LLC, ya'ni UCDS faqatgina ustiga skotch bilan montaj qilishgan xolos. Atak qolgan hamma narsasi DELLning o'zini upakovkasi hisoblanadi. Mana keling birgalikda ochamiz. Shunday. Boya kompyuter aytganimdek i5 9-pokoleniya ekan. Lekin eng zo'ri bunda 6 GB li Max Q dizaynlik video karta kelyapti. 1660 Ti. Mana do'stlar, собственно ochib ham oldik. Bu yo'lda ko'ramiz. Keyboard, ya'ni klaviatura ekan. Keyboard. Ko'rdingiz? DELL, ya'ni shu G5 gaming PC ga bitta keyboard qo'shib yuboribdi. Zo'r. Bu mishka ham beribdi. Bu ham DELLning o'ziniki. Ko'ryapsizlarmi? DELL. Lekin hammasi baribir made in China deydi-ku. Ko'ringizlar, ishonch hosil qilishing uchun Amerika vilkasi. Amerika vilka 3 talik bo'ladi. Bilasizlar. Boshqa kompyuterlarga qaraganda normal konfiguratsiyali
DELL kompyuterlari boshqa PC'lardan, notebooklardan arzonroq chiqib keladi. Aynan Amerikada olsangizgina. Ancha og'ir ekan. Arzon bo'ladi vaqtinchalik. Sobstvendan G5. Endi ochamiz. Kichkina, juda ham kompaktniy. Mana aka, ko'rib bersangizlar, menda Microsoft mikrolabda nimasi bor, solosi bor. Ya'ni ikkita subwooferim. Deyarli buni qarang. Buniki endi hozir kompyuterimning nimasi pastda, protsessori. Lekin solishtirishga imkoniyatim yo'q. Hozir yoqib ko'rganimda keyin nima qilishimiz mumkin, ko'rsatishimiz mumkin. Buni razmerini qarang. Deyarli mikrolab solo bilan bir xil. Почти. Mana aka. Mana bunday ko'rinishga ega gaming PC. Orqasida kelyapti bizda. Bu yoqda blokdan pastda ekan, HDMI, mana video karta eng muhim narsamiz bizdagi. Bu yoqda Ethernet 2 va ikkita USB 3, qolgan 4 ta USB portlarimiz bo'ldi. Qolgan bunday orqa tarafda qiziqarli narsasi yo'q. Sal mana 919 deb ko'rsatganimda mana bu yoqdagi panelimiz bor. Stiklanli panel edi. Sal qimmat bo'lgani uchun mana 705, hozirroq почти 200 dollardan 300 dollarga yaqin raznica bo'lganligi uchun men лучше обычный panellikni oldim. Bunda LED yonib turadi. Men unaqangi juda любитель emasman bu narsasiga. O'sha uchun tinchgina shunaqa klassik variantni oldim. Mana Core i5 stiker DELL va yangi. Oldi panelimizda ham bor ekan. Oldi panelda bu yoqda USB Type-C kelyapti. USB 3 ta. Кнопка включения, выключения. И микрофонный вход и наушник вход. Shunaqa. Qolganini ko'rganingizdek. Mana shunaqa, lekin juda og'ir. Taxminan 10 kilolar bor. Do'stlar, men kompyuterni yoqib o'tirmadim. Sababi men bu vilkasida qarasam shtekerim yo'q ekan. Ulash uchun, o'sha uchun ulamay qo'ya qoldim. Taxminan ko'rdilaringiz, rasmlarni qo'yaman qanday ko'rinishga bo'ladi. Mana bu ham oddiygina, chiroyligina va standartniy keyboard. Прекрасно. Menimcha ajoyib ko'rinishga ega, ajoyib konfiguratsiyalarga ega protsessor deb o'ylayman. Endi sizlarni menimcha yaxshi grafik ko'zlaringizga yoqadigan grafikalar bilan xursand qilaman deb o'ylayman. Hammasi buni sharofati bilan, buni konfiguratsiyalarga ishongan holda Premiere'da yaxshi montajlar qilib sizlar bilan bo'lishaman. Sabab bu menimcha endi uncha-munchada zavisach qilmaydi, ya'ni qotib qolmaydi va menga ancha foydasi tegadi. Shunaqa. Endi vaqti kelibdi kompyuterimizni almashtirishdi. Bunda men aytmoqman, garantiyasini 1 yil DELL tomonidan garantiya beriladi. 1 yil hamma zapchastiga kafolat 1 yillik. Shunaqa. Aytdik, i5 9-pokoleniya ekan, 6 yadrolik, 4.1 GHz 1660 Ti video karta, keyin 8 GB operativka, uni o'zgartirib olaman. Adashmasa 16 ga 32 qilaman, обязательно u narsa qiyin emas. O'sha uchun almashtirmagan. 256 GB SSD va 1 TB hard. Ko'rinishi esa juda kompaktniy, 33 cm. Ajoyib. Do'stlar, men shunaqa endi qo'limdan kelgancha tushuntirdim. O'zim texnomanman, iloji boricha texnikalarni eng yangilarini ishlatishga maksimal darajada harakat qilaman. Ulardan qanaqangidir foyda qidirishga ko'p urinaman. Shuning uchun oddiy foydalanuvchi sifatida tushuntirib berishga har doim harakat qilaman. Mendan ko'p kamchiliklarimga ahamiyat bermaysiz. Shunaqa ekan, endi men sizlarga nasib bo'lsa yaxshi kontentlar taqdim etishda davom etaman. Yaxshi kontentlar qilaman, xudo xolasa. Kanalimizga yangi bo'lsangiz, pastda obuna tugmachasi bor. Obuna bo'lib qo'ying, izohlar qoldiring, like bosing. Iloji boricha do'stlaringiz bilan bizning videolarimizni bo'lishing. Qancha auditoriyamiz kengaysa, shuncha qiziqarli vloglar qilishga bizga motivatsiya bor. Do'stlar, shunaqa. Kichkina videomiz kichkina obzorchadan iborat edi.
Keyingi videolarda umid qilamizki, ko'rishamiz. Faqat Tech Obzor bilan cheklanmaymiz. Nasib intervyu formatiga ham qanaqangi nimalarni o'tishga harakat qilaman. Hozirgi bo'sh vaqtimdan foydalangan holda kontentlar taqdim etyapman. Xafa bo'lmaysizlar, maksimal vaqtimdan kelib chiqib ish qilaman. Shunaqa do'stlar, o'zingizni ehtiyot qiling, hayotingiz mazmuni uchun so'rab, Farruh Majidov. Sog' bo'ling.